Ha, bo'ldi. Mana qamish uy tom bosiraman desangiz, sezon bog'i kattasimlik deyaptilar. 10 ming so'mdan bog'ini qilib berar ekanlar akamiz. Bu yoq bittami? Bu yoq ham bor. Keyin luq qamish ham bormi, luq qamish? Ha aka, bajarmagan. Addini luq qamish bo'ladi-ku bir xil. Yo'q lekin. Bu ham nomerlar qaysi aka? 99lik. 89lik. 99. Ha, 99 shumi? Ha. 99lik 092 99 65 raqami sizni. Buxorogacha. Qamish kerak bo'lsa Buxoro shahri ichigacha yetib tashlayman deydi. Romitan farqi yo'q akalar, tashlaymiz deydi. Yetib beramiz. Dostavkada bor mana. Dostavkasi Rahmat. ichiga. Savdo o'zbekiston aka. Bida press. Bida pressda qancha bo'ldi endi? Bular kimdan, sizlardan emasmi? G'o'zapoya qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum aziz obunachilar, qanaqasizlar? Kanalimizni yaxshi ko'rsizlar. Bugun nasib bo'lsa Peshku tuman, xo'sh, Peshku tuman Navoiy mol bozoriga kelgandik. Ko'pchilik so'ragan o'sha yerdan Samon press narxlarini chiqaringlar deganlar uchun Samon presslarni obzor qilishni boshlaymiz. Xo'sh, like, podpiska bosib qo'yinglar, iloji bo'lsa shu videomizni kengroq tarqatinglar. Mol bozori ham katta bo'lar ekan Peshkuda. Mana nasib bo'lsa o'zi video syomkadan boshlab o'tib ketamiz. Samon pressda qancha g'o'zapoya ham bor ekan mana. G'o'zapoyalar ham narxini so'rab boramiz. Faqat sizlardan iltimos like, podpiska bosib qo'yinglar. Kanalda yangilar. Obuna bo'lamiz. Mashinam gavjum. Ha, ketyapti mana. Pressa ham bor ekan. G'o'zapoya bor ekan mana g'o'zapoyalar. G'o'zapoyalar egasi kim bular? Qancha bo'ladi aka? 1 million 200 dan telishkasi g'o'zapoyalar. Zo'r bosilgan ekan mana. 1 million 200 dan. Kam bo'ladimi? Qancha qilib berasiz? Telefon nomeringizni qo'yasiz. Peshku tumanmi, Romitanmi, hamma joydan ko'riladi video. YouTube'ga qo'yamiz. Telefon nomeri ayting, telefon qiladilar. 99lik 99lik. Aha, 775 775 71 65 71 65 raqami siz ham g'o'zapoyalarimiz. Dastavka qancha qilib berasiz? Jondor, Romitan. Telefon qilishsin, Telefon qilsa gaplashiladi akalar, chiqsangiz bo'ladi. G'o'zapoyalarimiz mana. Yo'liga qarab, adresiga qarab Bo'ldi, tamom. Pressa qancha bo'ldi aka? Sizlardan? 13 13. Bular sholi, ha? Sholi eldi beriladi. Qayergacha bo'ldi dastavkasi? Farqi yo'q, 13 dan. Telefon nomeri bormi? Telefon nomeri. O'zi kamgina press telefon bor. Boshqa yo'qmi uyingizga? Ha, endi yerni ichida borda. Ha, lekin zakaz qilsalar olib boraverasiz, mayli aka. Xo'sh, telefon nomeri bermadilar. Дальше beda press, samon press. Cho'p baza ham bor ekan, cho'p baza ham kiramiz. Mana presslarimiz ko'p, beda press ham bor ekan. Beda press ham so'rab olamiz. Sizlardan iltimos like, podpiska bosib qo'yinglar. Kanalga yangi obuna bo'lamiz. G'o'zapoya bu yoqlar. Mana bedalar qanchadan bo'lyapti? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimi aka, yaxshimisiz? Qalaysizlar? Joningiz sog'? 38 ha? 38 razmer qanaqa aka? 1. 1 metrlik mana chisti beda ekan. Hech qanaqa qacha yo'q, gullik ekan mana ko'rib tursa bedalarimiz. Xo'sh, arzon bo'ladimi 38 dan? Ana bu narsa o'tib beramiz. O'tib beramiz. Telefon nomeri bormi? Ayting. 99lik 99lik 206 206 54 09. 54 09 raqamga chiqarasiz mana. Beda presslarimiz. Dastavka qayergacha bu? Buxoro bo'ylab. Shu Peshku tumangacha. Peshku bu yoqqa kelishiladi. Bizni kelishadi. Mayli aka, savdo o'zi bersin. Peshkudan kelamiz. O, mana fura bilan keltirib tashlaganlar presslarni. Furasi bilan qanchadan bo'lyapti aka bular? Fura mana, furasi bilan akalarimiz keltirganlar. Salom alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? 10 mingdan deyaptilar. 10 mingdan, 10 mingdan. Xo'sh, 10 mingdan. Dastavka Buxoro bo'ylab qilib berasizmi? Любой joyga 10 mingdan dastavkasi bilan. Telefon nomeri bormi? Ha. Ayting. 99 99lik 554 554 79 79 79 79 nomerga chiqarasan furasi bilan. Hozir qancha bu? Mingta. Mingta bedan bor, 10 mingdan. Dastlabki Buxoro bo'ylab aytgan joyda yetib tashlaydi akalarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Savdoyingiz bo'lsa aka? Mayli. Fura. Jondoruz. YouTube kanal. Mana furasi bilan bu yoqda mana g'o'zapoyalar juda ham ko'p ekan mana ular. Ha, samon qamishlar ham bu. Aka, pressa qancha bo'lyapti somon? Yaxshi, 13. Nima, sholimi bu? Sholi 13 dan mana bo'lyapti presslarimiz. Nomer bormi, qoldirasan? Mana shu nomerda, ha? 93 220 53 83 94 610 16 14 ga chiqaverasiz. Kam qilib berasizmi aka, kelishtirib? Kelishtirib. Dastlabki qayergacha bu? Peshku rayoniga dastlabki qilib beramiz deydi. G'o'zapoyalar kimdan ekan? Qancha g'o'zapoyalar? 100 dollar, 1200 g'o'zapoya. Nomer qaysi bunga? 91lik 926 19 74 mi? 77 aka, shu nomerga chiqsan, g'o'zapoya 1 million 200 bo'lyapti. Ha, aytdim nomerlarni, o'sha 77 oxiri tirishga. 91lik. Ana, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sholi presmi bu ham? Bu ko'kroq ekan, qancha ekan bu? 13 dan bo'lyapti mana sholi presslarimiz. Kami qancha qilib berasiz? Bo'lishimi? Telefon nomeri shularmi? 94lik 610 16 14 raqam eshitsangiz ana. Dastlabki qayergacha bu? Peshku. Yo, bu yoq Jondor, Romitan chiqsangiz kelishadi. Chorraha, Chilong'i. Chilong'i Chorrahagacha yetib beramiz. 13 dan ekan shol presslarimiz. Razmeri 1 metrlik, ha? 1 metrlik. Ha, g'o'zapoyalar. Bular sizlardanmi aka g'o'zapoyalar? Qanchadan bo'lyapti? 1 million 200 kelishtirib beramiz deylar. Dastlabki qayergacha qilasiz? Peshku. Masalan, Romitandan chiqsalar kelishtirasan ustiga. Hozir 1 million peshkunchiga yetib tashlaysiz, 1 million 200. 1 million 100 mana. Qamish nima reklama qiling. Qamish qilamiz aka. Biz qamishdan. Nomer qaysi shumi? Nomer Ha. 91. 91lik. 926 1977 aka nomer. Qamish qancha bo'ldi aka? Bog'imi? Simbog' katta-katta qamishimiz. Berish shahargacha. Shahargacha yetib berasiz 10 mingdan. Mana hozir qamishlarni ham yaqinroqdan ko'rsatib o'tamiz. Shu sizdanmi? Ha, bo'ldi. Mana qamish uy tom bosiraman desangizlar, sezon bog'i katta simlik deyaptilar. 10 ming so'mdan bog'ini qilib berar ekanlar akamiz. Bu yoq bittami? Yo'q, ham bu keyin luq qamish ham bormi, luq qamish? Ha, aka, bajarmagan. Addini luq qamish bo'ladi-ku bir xil. Yo'q lekin. Bu ham nomerlar qaysi aka? 99lik. 89lik. 99. Ha, 99 shumi? Ha. 99lik 092 99 65 raqami sizni. Buxorogacha. Qamish kerak bo'lsa Buxoro shahri ichigacha yetib tashlayman deydi. Romitan farqi yo'q akalar, tashlaymiz deydi. Yetib beramiz. Dostavkada bor mana. Dastavkasi Rahmat. ichiga. Savdo o'zbekiston aka. Tamam. Bida press. Bida press qancha bo'ldi endi? Bular kimdan, sizlardan emasmi? G'o'zapoya qancha bo'ldi aka? 1 million 100 kami 1 million qilib berasizmi? 1 million. 5 kun ichiga. 1 million 5 kun ichiga qilib beramiz. Telefon nomer qo'yamizmi? Nomer shumi? Nomer 88 902 24 44. A? Ha. Mana nimadan beramiz deydi, aloqa chiqsa g'o'zapoya 1 million deyaptilar mana. Tilishkalari. Bular sizlardan aka? Sholi press qanchadan bo'lyapti aka? Mana sholi presslarimiz 13 dan bo'lyapti. Ko'p olganiga kelishtiriladi. Yana 12 dastlabki ichiga hammasi. Ichiga qilib beriladi. Bu hozir pechkagami? Romidan Jondor farqi yo'q, 13 dan dastlabkini. Buxoro bo'yicha telefon nomeri aka? 94lik 94lik 547 547 55 35. 55 35 raqamga chiqarasiz akamizga, nasib bo'lsa ana kelishtirib berar ekanlar. Dastlabki Buxoro bo'ylab. Shunday, shunday. Buxoro bo'ylab. Like, podpiska bosib qo'yinglar. Xo'sh, endi